mahallalardagi yosh iste'dodlarni aniqlash, ularning iqtidorini yuzaga chiqarishda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan yoshlar ovozi Bo'zatov Fest tanlovining o'rni beqiyos. 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazib kelinayotgan ushbu loyihaning navbatdagi saralash jarayonlariga mezbonlik qilish uchun bu galgi manzil Toshkent shahrining Shayxon Tohir tumani bo'ldi. Mazkur bosqichda ham ishtirok etish uchun 48 nafar yosh o'z iste'dodini sahnada ko'rsatishga shay turishibdi. Yoshlar ovozi tanlovida bugun Nasali Julio Iglesias qo'shig'ini ijro etdim. O'ylaymanki, bu hakamlik hayotiga yoqdi. Niyatlar, maqsadlar respublika bosqichiga chiqib, u yerda ham yaxshi qo'shiq ijro qilish. Bu tanlov bizga juda ham ko'p do'stlar orttirishga, tajriba almashishga yordam berdi. O'ylaymanki, bu tanlov san'atni yuqori bosqichga olib chiqishga ko'mak beradi. Nostalgie. Je pense à l'air, je l'appelle dans la nuit. Elle vivait là-bas. Bugungi yoshlar ovozi festivalida 16-22 yoshliklar toifasida estrada yo'nalishi bo'yicha ishtirok etdim. Konkurs juda ham ajoyib o'tyapti. Yoshlarga juda ham katta imkoniyatlar yaratilgan. Ma'lumot uchun Shayxon Tohir tumanida 8000 dan ortiq yosh 5 tashabbus platformasi orqali ushbu tanlovda ishtirok etish uchun ro'yxatdan o'tgan. Ularning 7200 nafari mahalla bosqichida o'z omadini sinab ko'rishgan. Sektordagi sinov jarayonlariga esa 48 nafari yetib kelgan. An'anaga muvofiq 10 dan 30 yoshgacha bo'lgan havaskor va professionallar ijrosi birma-bir hakamlar tomonidan tinglandi. 16-22 yosh toifasidagi an'anaviy xonandalik yo'nalishida Shayxon Tohir tumanida qatnashdim. Bu yil ilk bor qatnashim, chiqishimdan juda ham xursandman. Yoshlar ovozi Bo'zatov Fest loyihasini tashkil qilgan avvalambor prezidentimiz, Madaniyat vazirligi, Yoshlar ishlari agentligiga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. O'zim orzuim oldingi yil qatnashmaganman, o'shuning uchun bu safar qatnashdim. Mahalla va sektor bosqichidan o'tib, mana tuman bosqichiga yetib keldik. Sho'xiy g'azalidan Etursiz asarini ijro etdik. Ushbu tanlovni tashkil qilgan tashkilotchilarga, Yoshlar ishlari agentligiga, Madaniyat vazirligiga o'z minnatdorligimni bildiraman. Tanlov tashkil etilgan manzaralarni kuzata turib, ushbu loyiha respublikamizdagi barcha shu sohaga qiziquvchi yigit-qizlarni bir nuqtaga jamlaganiga guvoh bo'lish mumkin. Shu o'zimizni ko'z ojizlar maktabida ham san'at sohasida tahsil olganman. Juda ko'p tanlovlarda ham qatnashganman. Hozirda Yunus Rajabiy nomli O'zbek milliy musiqa san'ati institutida tahsil olganman. Milliy estrada yo'nalishida ishtirok etdim. Ustoz Muhammadiddin Xoliqov ijrolarida bu dunyo qo'shig'ini qo'ldan kelgancha ijro etdim. Qanaqa ijro etganimni hakamlar hal qilishadi albatta, lekin shunday bo'lsa ham yoshlarga shuncha katta imkoniyatlarni yaratib berishayotganiga avvalambor prezidentimizga rahmat deyman. Undan tashqari Yoshlar ishlari agentligiga va Madaniyat vazirligiga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Yosh toifasida estrada xonandalik yo'nalish bo'yicha qatnashganman. 2022 yil Yoshlar ovozida qatnashganman. Afsuski, shahar bosqichida 3-chi o'rin bilan respublikaga o'ta olmaganman, lekin bu yil respublikaga xudo xolasa chiqib, 1-chi o'rinni olib, ota-onamning yuzini yorug' qilish niyatim bor. Ta'limot
Tanlovning tuman bosqichida ham talabgorlar nizomda belgilanganidek 4 ta yo'nalish, ya'ni an'anaviy ijro, baxshichilik, opera va estrada xonandaligi bo'yicha o'z iqtidorlarini ko'rsatib berishdi. Ko'pchilikka ma'lumki, jonli ijroda qo'shiq kuylash insondan mahorat hamda mas'uliyat talab etadi. Tanlovda ilk bor ishtirok etishim. Kuylagan asarim Papuri, dugonalar qo'shig'i hamma sevib eshitadigan Do'ppi tikdim va Mahallada du-du gap filmidan Hayot qo'shig'i. Davlat tadbirlarida qatnashib kelyapman 2020-yildan beri. Xalqaro tanlovlar laureatiman. Hamma ishtirokchilarga omad tilayman. Men o'ylaymanki, bu tanlov iqtidorli yoshlarni kashf etishga yordam beradi. Davlatimiz rahbari tomonidan juda ko'p islohotlar davrida yoshlarga juda katta e'tibor berilmoqda, chunki yoshlar aholining eng katta qismi sanaladi. Bu yil yoshlar yili, biznesni qo'llab-quvvatlash yili, balki san'at sohasida ham islohotlarning barcha sohalarida yoshlarga katta e'tibor berilayotganligini kuzatishimiz mumkin. Shuni bir misoli sifatida mana bugun Shayxontohur tuman bosqichida 5 ta tashabbus olimpiadasining yoshlar ovozi tanlovida ona sifatida ishtirok etdim. Bu yerda ko'ribman juda ham shu mahalladan chiqib kelib tuman darajasiga kelgan yoshlarni, shu tumanimiz yoshlarini ko'rib men juda ham xursand bo'ldim ona sifatida. Chunki bilamiz, har qanday ona o'zini farzandini shu yuqori natijalarga erishganini ko'rsa, bu juda ham baxtli ona hisoblanadi. Shuning uchun men bugun farzandim Nigina Rahimova ham opera yo'nalishida kuyladi, juda ham yaxshi qabul qilishdi. Men o'ylaymanki, yaxshi o'rinlar oladi deb o'ylayman va bu tashabbusni, bu ko'rik tanlovlarni tashkil etgan mutasaddilarga men o'z minnatdorchiligimni bir ona sifatida bildiraman. Bir emas, ikki marta 2021-2022 yillarda o'tkazilgan Bozatov festning respublika bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritgan Sevinch Javliyeva bu gal yo'nalishini o'zgartirdi. Ya'ni u endi ishtirokchilar safida emas, balki hakamlar hay'ati tarkibida yoshlarni baholab bordi. Bu ko'rikdan menga begona emas, siz bilganingizdek, ilk qaldirg'ochlar bo'lib biz qatnashganmiz. Birinchi yil 10-15 yosh toifasida birinchi o'rin sohibasi bo'lganman an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha. Keyingi yil yoshim 1 yoshga ulg'ayib, 16-22 yosh toifasida, o'rta yosh toifasida ham birinchi o'rin sohibasi bo'ldim. Undan keyin davlatimiz rahbari tomonidan shuhrat medaliga sazovor bo'ldim. Bu konkurs bo'yicha men o'zim yaxshi tajribaga egaman. O'zim tengi o'zimdan kattalarga ham baho qo'yish men uchun birinchi o'rinda birinchi hayajon, mas'uliyat juda ham katta. Bu mansabdan on besh, 16, 22, 23, 30 yosh toifasida tashkil etilgan loyihaning Shayxontohur tumani bosqichi so'ngida g'oliblar aniqlandi. Ular keyingi shahar bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Shu bizda tumanimizda, Shayxontohur tumanidagi yangi ovozlari biz kashf qildik. Asosan shu iqtidorli yoshlarimiz borligini bugungi tanlovimiz o'zi aniq ko'rsatib berdi. Endi baholash davomida asosan yoshlarimiz ijro mahorati, ularning ovoz imkoniyatlariga, sahna madaniyatiga e'tibor qaratildi. Biz Shayxontohur tumanidagi jarayonlarga yakun yasab, poytaxtimizdagi navbatdagi manzil, ya'ni Sergeli tumaniga ham keldik. Har bir manzilda o'zgacha ruhda o'tkazilayotgan tanlovning maqsadi yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etib, iste'dod hamda iqtidorlarni yuzaga chiqarishdan iborat. Thank you.
Sergeli tumanida tashkil etilgan tanlov ham 3 ta yosh toifasi hamda 4 ta yo'nalish bo'yicha bo'lib o'tdi. Har bir ijro esa belgilangan nizom asosida baholab borildi. Manzilning eng yaxshi ijrochilari aniqlanib, shahar bosqichiga yo'llanma olganlar e'lon qilindi. Men san'atga 12 yoshimdan qiziqishni boshlaganman va 12 yoshimdan Yulduzlar maktabi nomli maktabda o'qiganman. Estrada vokal yo'nalishi bo'yicha 2021-yil yoshlar ovozi festivali o'tkazilgan paytda respublika bosqichiga qatnashganman, o'tganman va afsuski o'rin ola olmaganman. Mana endi hozir yana bir omadimni sinab ko'rish maqsadida yana keldim. Niyatlarim katta. Albatta bu bosqichlardan o'tgandan keyin respublika bosqichida faxrli birinchi o'rinda olish niyatim bor. Bugun har bir hududda katta qiziqish bilan tashkil etilayotgan musobaqalar, madaniyat yo'nalishidagi tanlovlar albatta davlatimiz rahbari boshchiligida yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar natijasidir. Buning zamirida kelajakda har sohada o'zining haqiqiy iste'dod egalarini kashf etish, ularni o'z o'rnida rag'batlantirish g'oyalari mujassam. Ana shunday xayrli maqsad yo'lida biz ham jamoamiz bilan yoshlar ovozi tanlovining tumanlardagi saralash jarayonlarini yoritib borishda davom etamiz.